Boshladim. Boshladikmi? Jamshid Bobojonov bilan oranglarda nima bor? Bekitamiz Aziz aka sizdan. Men bilardim. Konstitutsiya. Ana o'zim uylanib olgim kelib ketdi. Bo'ldi, berilib ketdingiz. Qachon oson erishaman mana? Qachonki tezroq erga tegsiz. Uylanib oling birinchi. Bor chakagini o'chir deganida bu. Mani aldab chaqirishdi bu kim sizga to'g'risini aytsam. To'g'risini aytsam, shu soqqish qilib kelyapti-yu, lekin men unisini aytmayman. Balu. Balulab qoldingiz. Don ziki o'ynaymiz. Siz bunga, men bunga. Don ziki. Siz meni hayratda qoldiryapsiz-ku, usta. Ishmi? Qachon? Ko'rishguncha. Hammaga assalomu alaykum. Bilaman. Ko'pchilikni Instagramda asabiga tegishga ulgurib bo'ldim. Lekin YouTube quruq qolmasin. Endi YouTube'da nima ovqat loyihasida birgalikda har hafta ko'rishamiz. Hammaga kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin. Bu proyektda nafaqat mazali taomlarni tayyorlaymiz, balkim siz sevgan mehmonlar bilan mazali va zo'r suhbatlarni o'tkazamiz. Qani, boshladik. İlk sonimiz mehmoni, bizning qadrdonimiz, aktrisa, xonanda, Vayner, shunaqa desa bo'ladimi sizni ta'riflashganda? Albatta bo'ladi. Bloger Nigora Abdullaxonova. Bilasizlarmi, bu insonni ta'riflashga bizning efirimiz yetmaydi. Shu sababdan shunchaki eng go'zal ayollardan biri deb ta'riflashga qaror qildim. Xush kelibsiz. Rahmat Aziz aka, taklif qilganingiz uchun rahmat. Birinchi soniga taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Bu men uchun juda ham hayajonli va qadrli. Nigoraxon juda ham mazali taomlar tayyorlaydi. Ayniqsa osh tayyorlaganlarida uncha-muncha manaman degan oshpaz sekin yonida sigaret chekib nervnish qiladi deydi-ku. Shu sababdan Nigorani tanladik birinchi mehmonimiz sifatida. Va bugun Nigora bilasizmi nima tayyorlaymiz? Nima? Oshmas. Men boshqa narsa qilishni bilmayman. Bugun yangi yil dasturxoniga qo'yiladigan mazali baliq tayyorlaymiz. Baliq men o'zim juda ham yaxshi ko'raman. Siz tayyorlaysiz? Yo'q, birgalikda tayyorlaymiz. Men ham ovqat qilamanmi? Siz faqat chiroyli bo'lib turib beraman deb o'yladim. Men yeb beraman deb o'yladim. Nigoraxon o'zlari chiroyli bo'lganlarga o'zlarini rusalka his qilib oldilar. Men chiroyli baliq yonida turib beraman deb adashasiz. Birgalikda pishiramiz va yoniga shirinlik, shokoladniy brauni. Brauni. Juda ham yaxshi ko'raman braunini. Unda boshladik. Xullas, Nigoraxon, ishimizni shirinlikdan boshlaymiz. Bizda biroz teskariroq bo'ladi. Angliyaliklar shunaqa qilishadi. Birinchi desert yeyishadi, keyin asosiy ovqatga o'tadi. Men bilardim. Angliyaliklar. Ichimdan Angliyaligimdan. Viza so'rang. Good morning. Great London is the capital of Great Britain. Okay. Xo'p, kelinglar. Shirinlikdan boshlaymiz. Shirinlik aslida juda ham tez va oson tayyorlanadigan shirinlik. Mana Nigoraxon biladilar nima mahsulotlar ketishini. Bunda bizga sariyog kerak bo'ladi, un, tuxum, shokolad, shakar. Juda ham menimcha kam masalliqlardan tayyorlanadigan, oson, tez va juda ham mazali. Eng asosiyini aytmadingiz. Menga yoqadigan. Yo'q, undan ham asosiysi bor. Qanaqa? Masalliqlardan. Masalliqlardan? Mehr. Mehr qo'shmasanglar ovqatinglar yaxshi chiqmaydi. To'g'ri. Xullas, men hozir eng asosiy ishni Nigoraxonga topshiraman, ya'ni qanaqa qilishmi? Qachon? Tuxum bilan shakarni aralashtirib, Benchikda mikser yo'qmi? Bu hayotda nimadirlarga qiyinchiliklar orqali erishsangiz, yanada mazali bo'ladi. Faqat qiyinchiliklar bilan erishar ekanman deyman. Qachon oson erishaman mana? Qachonki tezroq erga tegsiz. Uyaling siz, uylanib oling birinchi. Bo'ldi, boshlayveraymi? Bu chakagini o'chir deganida bu chaqi. Boshimga chaqmoqchi edim. Buni shokoladda vodяной banyada qilamiz yoki nima nomi? Sut beradigancha. Voy, men to'xtaylar. Men rekvizit tuzib Coviddan kechdi. Anaqamiz qayerda? Taryokamiz. Nima derdi Aziz aka mana otini? Bu duxovka, bu mikrovolnovka. Mikrovolnovka. Mikroto'lqinlik pech. Ana. Ha?
Nomini eslolmadim. Ha, bo'ldi. Qarichilik qursin. Bo'ldi, berilib ketdik. Yetadi to'rtta. Kam emasmi? Yo'q, normal. Hamma yeydigan qilishimiz kerak, men buni olib ketaman. Ha, bo'ldi, chaqing uni. Shakar qo'shamiz. Shakar qo'shamiz. Qaranglar, yaxshilab shakar qo'shamiz. Agar shirinroq bo'lishini xohlasanglar, ko'proq shakar. Yo'q, bo'ladi. Qarang, saxar zamonaviy so'si bo'lmaydimi? Shunga shuni har safar so'rayman derdim. Bo'ladi. Unni ham o'zgartirsangiz bo'ladi. Ozgina oddiy un emasda. Har xil boshqacha unlar bor-ku, da. O'shanda bu o'zi aralashib qolmaydi, Nigorxon, qarang. Mikserga chiqib kela qolay. Mana, meni qo'lim mikser bo'lib ketgan. Mani buncha kuchim yo'q lekin ovqat qilishga. Lekin ozgina shakar ko'proq qo'shishimiz kerak. Shakar ko'proq deyapsiz? Menimcha. Men shirin yaxshi ko'raman-da. Olib qo'shing. Ozgina. O'zi aslida shokolad va sariyog'ni vodяной banyada eritgan ma'qul, shokolad kuyib ketmaydi. Lekin sizlarga boshqacha usulini ko'rsataman. Oddiy mikroto'lqinli pech. Qalay? Mikrovolnovkada eritamiz, lekin tiqib qo'yib, o'rtog'ingiz bilan g'iybatlashib, bemalol o'tirmaysizda, qarab turish kerak. O'chirasiz, chiqarasiz, yana tiqasiz. O'shanda shokolad kuyib ketmaydi. Lekin mikrovolnovkasi yo'li, ular o'sha vodяной banya nimaligini tushuntirib o'tmaysizmi? Vodяной banya вообще eng zo'r narsa. Kattaroq idishga suv solasizlar, suvni qaynatasizlar va boshqa idishga masalliqlarni solasizlar, o'sha idishni ustiga qo'yasizlar. Eng asosiy narsasi suv tegiga tegishi kerak emas. Parda eriydi, suvda emas. Eng asosiy narsasi shu. Multiklarda zlodeylar bo'ladi-ku. O'shalar ovqatlab o'tgan paytida o'sha zvuklarni qo'yib yuborsanglar bo'lar ekan. O'zi Nigoricha uncha odam ko'rmagan mana shu holatda ovorsanglar ham bo'ladi. Chochi yig'ilgan, fartuklada, spo bo'lib Ovqat. Ro'mol olmoqchi edim, o'zi esimdan chiqib qolibdi. Yo'q, astag'firullah deydi. Ana qarang. Ko'rsatamiz. Ha, vau. Yaxshilab aralashtirib olasiz-da. Hidi chiqotdim. Hidi juda ham zo'r chiqyapti. Keyin bir xillacha bunga kakao ham qo'shib yuborishadi, rangi anaqa bo'lishi uchun. Cho'mni ham. Cho'mliroq bo'lishi uchun. Biz qo'shmaymiz. Bilasiz nimaga? Qora shokolad chunki. Yo'q, kakaomiz yo'q chunki. Xullas, Nigoraxon, keling, mana shu payt, yana Nigoraxon deb rasmiy ravishda gapirishchi menga qiyin bo'lyapti. O'zi обычно Nigor qattar, qornim ochdi, ketdi bo'ladi. Sizni shu oxirgi 3 yildan beri qiynab kelayotgan savollar beraman. Hamma beradigan savollar. 3 yil qo'rqitmayman uni savollar bilan iltimos. Jamshid Bobojonov bilan oranglarda nima bor? Jamshid Bobojonov bilan oramizda oldi-berdi bordi. Unisini bilaman. Yo'q, to'g'ri. Ish bor, nima bo'lishi mumkin? Bilasizlarmi, men Jamshid Bobojonovni ham juda yaqin va juda ko'p yillardan beri, Nigorani ham juda yaqin va juda ko'p yillardan beri bilganim uchun men bu narsani aniq ayta olaman. Bularning oraligida mana bunaqa meni barmog'imga o'xshagan sevgi yo'q. To'g'rimi? To'g'ri. Yo'q, nimaga men hamdan birinchi qadam tashlashim kerak? Bez bo'lib yurishini g'o'ddaygan. Indamay yuraveradi. Shunda quchoqlab, bo'ldi-ki, yarashamiz, bo'ldi-yu, yarashib ketamiz, olam guliston. Tegmang menga. Yo'q. Endi xo'p, Nigor, qanchalik joningizga tegdi bu savol? Shunaqa darajada jonimga tegdiki, javob ham bermayman. Yo'lda ketayotganimda ham, masalan, odamlar, ayollar, erkaklar ko'rib, turmush o'rtog'ingizni deb qo'ying deshadi, klinikalarda aytishadi. O'zi Jamakiga ham shunaqa deshadi, oldin yo'q, biz ishlaymiz, faqat bizda ish derdik. Hozir shunaqa darajada charchab ketganimizdan men ham ular ham xo'p deb indamay ketamiz. Lekinchi bu sizlarning yutug'inglar, bilasizmi? Ha. Chunki rolni shunchalik ishontirib o'ynaysizlarki, odamlarning miyasida shu narsa qoldi-da. Sizlarni sizni Jamshid akamsiz, Jamshid akamiz sizsiz, men masalan tasavvur qila olmayman. Meni ko'zim shunchalik o'rgandiki, bir xilda men ham o'ylab qo'yaman, balki nimadir bordir. Ha, bor, bekitamiz Aziz aka sizdan. Ay, jidimisiz? Xullas, endi yana bitta savol. Siz yangi yilni qanaqa kutasiz?
Men yangi yil shu ovqat yeb, televizor ko'rib kutaman, qanaqa kutaman boshqa hammaga o'xshab. Ovqatni ham yaqinlarim s собой idishlarga solib jo'natib. Bu yilgi planimmi? Ha. Bu yil uyga hech narsa buyurtma ham berishni niyat qilganim yo'q. Ovqat ham qilmayman. Shunchaki har bir soatga plan qilib chiqaman. Hamma yaqinlarim uyiga boraman, ozgina o'tiraman. Tabriklayman deyman, ketayotganda ozgina so'z beringlar deyman. Qarabsizki, stolimni ham to'ldirib yuboraman. 1-yanvarga ham uyda ovqatim bo'ladi. Bu degani Nigorani yaqinlari agar zvonokda yoki domofonda archa ko'rinishidagi Nigorani ko'rib qolsanglar, srazu uyga chaqirmasdan paketni berib yuborsanglar bo'ladi. Mana ovqat ichdim. Yo'q, endi diydor g'animat, ozgina gaplashib ham o'tirish kerak. 1 yildan keyin ko'rishamiz shu bilan. Ovqatni oqlab olish kerak, suhbat bo'ladi. Kayfiyatni ko'tarib ketishim kerak-ku. To'ppa. Endi ko'pchilikning qiynalgan savol. Ha, hozir aralashtiramiz. Nigora Abduvahxanova qancha pul topadi? O'zini uyi bor, o'zini mehnati bilan erishgan, o'zini mashinasi bor. Chet el safarlariga yiliga 2-3 marta chiqadilar. Juda ham qimmat va did bilan kiyinadilar, yaxshi restoranlarda ovqatlanadilar. Ana o'zim uylanib o'rgim kelib ketdi. Sarfladi akiga. Yaxshi keliniga rejadimi? To'g'risini aytsam, qancha pul topishimni bilmayman, chunki men hisoblamayman. Rasxodlarimni hisoblab o'tirsam, qo'rqib ketaman deb o'ylayman. O'shaning uchun barakasi uchmasin, kelaversin deyman. O'zim ham unaqa ziqna odam emasman. Hammaga qo'lim ochiq, yordam berishga harakat qilaman. O'zi qancha ko'p rasxodingiz bo'lsa, qancha niyatingiz katta bo'lsa, shunga yarasha kelaveradi. O'shaning uchun niyat katta qilib kerak, ishlash kerak, ko'p harakat qilish kerak, Xudo beradi. Harakat qilsangiz Xudo beradi. Shu o'rinda Nigoraxonga uylanmoqchi bo'lganlar, faqat niyat qilib o'tirmanglar, harakatinglarni ham qilinglar. Chunki haqiqatan Nigorani nima deydi, обеспечивать qilish bu arzon ish emas. Arzon ish emas. Endi shokoladimiz eridi, mana ko'rganinglardek, ko'rdingiz-a? Anaqasini nima deydi? Konstitutsiyasini Konstitutsiya. Chegarachilarimizdagilardanmi siz? Deb aytib ko'ringlar-chi. Xo'p, endi buni birga aralashtiramiz. Quying. Nima ovqatlarni yaxshi ko'rasiz, Nigora? Men shu boshqalar qilib bergan ovqatlarni yaxshi ko'raman. Menimcha bu retsept ko'pchiligiga manzur keladigan retseptlardan bittasi. To'g'rimi? Shu sababdan biz bir-birimiz bilan til topishganmiz. Azizga ovqat qilinmay yeyman, jamaga ovqat qilinmay Lekin yeyman. ana tushunasizlar anaqani. Nima deydi? Algoritmmi? Yaxshi ovqat qilishni bilmasangiz biz do'stlasha olmaymiz. Hozir bu kerak bo'ladi. Endi un. Uni aralashtirib turing. Unni lekin ko'p solmaymiz. Elakdan o'tkazib, Albatta. xuddi hayot sizni meni elakdan o'tkazgandek. Siz ham elakdan o'tkazganmi hayot? O'tkazgan, albatta. O'tkazmaganda ajrasharmidi? To'g'ri. Endi qarang, 26-yilga planlaringiz qanaqa? Turmush qurish niyatingiz bormi? Albatta. Kelin Turmush bormi? qurish yo'q, kelin yo'q. Nega bu qanaqa harakat qilish kerak? Masalan, deyli, bitta qiz mana ko'rib o'tiribdi-da, siz yoqasiz. Endi qiz bola birinchi qadamni tashlamaydi-da. Bilasizmi, oxirgi payt men shu narsaga amin bo'lolmanki, tashirkan. Tashirkan juda ko'p yozishadi. O'tbotga boraylik, tanishaylik deb. Menga sal nima deydi? Ko'nglimga yaqinroq emas bu narsa, lekin onam aytadiki, aziz, ko'rib turishibdi, es-hushi joyida, ichmaydi, chakmaydi shu joyda. Reklamli pauza. Chakmaydi, rostdan ham. Tutarman bola, nimagaki yozib ko'rmaydi deb aytishadi deb. Lekin ozgina bu narsadan men cho'chiyman, to'g'risi. Lekin bilasiz, xarakterim haqiqatan juda og'ir. Siz nimaga unaqa nishni ishlaysiz? Mana qarang. Mana yaxshilar. Endi siz erkak kishisiz-da, sizda kuch ko'proq, zo'r chiqyapti. Qarang, qanaqa zo'r qilyapsiz. Yana qiling. Qani yana ko'rsating, qanaqa qilish kerak? Xullas, mana aralashtirdik. Mana. Anaqa kino bor-ku, Manzura o'ynagan. Kino nomi esimdan chiqdi. Temir xotin. Boshqa kinoda o'ynamagan shekilli Manzura. Temir xotindan boshqada o'ynamaganmidilar Manzura? O'ynagan. Muhabbat sinovlarida o'ynaganlar. Manzura kechirasiz. O'shanda qaynonalariga asalim. Juda ham chiroyli artasiz-da, asalim deganlarni eslab qolganman. Shu lekin hayot rostdan yordam beradi.
Menda ikkita taklif bor. Bittasi shu qolipda qilamiz, bittasi bizda mana bunaqa boshqacharoq qolipimiz bor. Xos. Alohida nima deysiz? Meni taklifim nima bunga qilaylik? Keyin kesish kerak bo'ladi-da. Bunda alohida kumda chiqarib olib, sirazi olib yesa bo'ladi. Ana. Nima qilamiz? Don ziki o'ynaymiz. Siz bunga, men bunga. Ketdi. Don ziki. 3 gacha emasmi? Ha, 3 gachami? Mayli. Qo'ying. Mana shuni o'zini yegim kelyapti. Yo'q, javob berib. Yeb ko'rsam maylimi? Yeb ko'ring. Yo'q, hali bu xamir-ku. Bu xamir. Nice. Juda g'alati bo'lib qolibsiz. Yo'q, yaxshi. Qo'lim faqat bitta yuvaring. Og'zingiz qo'ldimi? Anaqa qo'ysanglar-chi, kichkinaligimizda har balo yeb yurardik-ku, chaqichli, ko'chadagi chaqich yegan odam pishmagan tortdan qo'rqadimi? Xohlasanglar orasiga buni yong'oq, bu narsalar sovarsanglar bo'ladi. Meni yong'oqga allergiyam bo'lganligi sababli men yong'oq yemayman. Yong'oqga allergiyangiz bormi? Tilim yoriladi. Rostdan. Agar meni gapirishimni xohlamasanglar, menga yong'oq beringlar. Bo'ldi. Bo'lajak xotinlari eslab qolinglar. Urushib qolsanglar yong'oqli narsa qilib bering. Sal to'ldirib yormaysiz, chunki bu ozgina ishadi. Ha, ishadi. Ozgina. Voy-voy. Jonli. Aralashmang, iltimos. Bu men kayfiyat solib qilyapman. Ichimda muzikalar eshityapman hozir. Muzikaga kelganda, sizlar bilarmidinglar Nigoraxon professionalniy muzikantligini? Nigoraxon, assalomu alaykum, xush kelibsiz mehmon. Nigorani professional muzikantligini uncha odam bilmaydi. Nimaga? Chunki Nigora zo'r ashula chiqarib qo'yadilar-da. Bo'ldi, keyin ketdilar, boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lib ketadilar. 1,5 yil, 1 yil. Professionalniy muzikantman, o'qiganman institutda, kollej, maktabda shu yo'nalishda. Hozir nimaga unaqa ko'p vaqtimni bera olmasligimning sababi chunki rostdan ham boshqa ishim juda ham ko'p, bilasizmi. Men fizически ulgurmayman hamma ish. Kommentariyada yozinglar, Nigora tezroq shuni chiqaring deb. Chunki Nigorani kliplarda ko'rganmiz, seriallarda ko'rganmiz, kinolarda ko'rganmiz, tele loyihalarda ko'rganmiz. Lekin bitta narsani aytib ketay, shu yerda rejissyorlar ham qotdilar. Juda katta loyihalarga qo'l urganlar. My5 da juda ham qiziqarli, yumoristik, zo'r kontent qilganlar, to есть передача. Lekin meni ham mehmon sifatida chaqiruvdilar, shapka kesib tashadilar meni. Hamma mehmonlarni kesdilar. Tak что o'sha kuni vaqtini ajratib, soqolini olib kelgan mehmonlar. Kim aytdi sizga kesdi? Birinchidan siz chiqqaningiz efirga ketib bo'ldi. Siz televizor ko'ring undan ko'ra. Nima ko'rmaysiz? Mana soat 8 da oddiy kunlari My5 kanalida Begudi Show tomosha qilinglar. Zo'r. Anchadan beri oshxonaga kirmagandim, oshxonada ovqatlar qilmagandim. Menga yoqyapti. Keyingi safar ham chaqiring, prosta ovqatinglarni qilib berib turaman. Ishoninglar, Nigora настроенияsi bugun zo'r. Yana bitta narsani aytib o'tishim shart, chunki bizani komandamizni ko'ryapsiz. Ha. Studiyalarimizni hammasini shuni ustida ishlayotgan Serious Mediaga alohida rahmat deymiz, chunki loyihani boshida ular turishibdi. To'g'ri. Ular menga bu taklif bilan chiqishdi va men albatta bularni bilganligim uchun yo'q demadim. Va xudo xolasa sizlarga yoqyapti degan umiddamiz va yoqayotgan bo'lsa, likelarni, repostlarni, kommentariyalarni bong'illab tashlashingiz kerak. Chunki keyingi sonlar yanada qiziqarli bo'ladi deb va'da bera olmayman, chunki Nigora bo'lmaydi u yerda. Unaqacha qiziq bo'lmaydi. Ko'rmasanglar ham bo'laveradi. Hazillashib ko'ringlar. Haterlar haqida gaplashaylik. Davay. Shu erinishmaydi. Men qoyil qolaman, mana shu haterlar meni eng katta motivatorim. Men bularni vaqtini ketkazishiga, bularni jahliga, shuncha energiya ketkazayotganiga yarasha men ham harakat qilishim kerakligini tushunaman-da. Bu bilasizmi, qancha anaqani oladi deb o'ylayman. Yana battarroq asabini buzish uchun. Hali ko'rdingizmi? Yana battarroq asabini buzish uchun haterlarni YouTube'ga kirib keldim. Zo'r qilibsiz. Battar bo'linglar. Endi xudo xolasa dal shu yuramiz, televideniyega chiqaman. Xudo xolasa.
Xullas, buni ozgina unini kamroq qilib, duxovkada kamroq ushlasak, bu shokoladli fondan bo'ladi. Ichi sal suyuqroq bo'ladi. Bizga brownie kerak bo'lgani uchun unini ko'proq soldik va duxovkada ko'proq ushlaymiz. Qo'rqmanglar, agar qolib ketsa hamchi, yoqib yubormasanglar, bir keks bo'lib chiqadi. Mazali keks bo'lib chiqadi. 180 gradus isib turgan duxovkaga uzog'i bilan 15 minut bilan yetib qolamiz. Keyingi ovqatimizga bizga bilasizmi nima kerak bo'ladi? Nima? Balu. Obbo xudo. Ol pishir dedingiz-da hozir. Ha, pishiring. Boyga nima qildim-u? Yo'q, mana qarayman, sizga hozir o'rgataman-da. Chunki xudo xolasa, Men nima turmushga berishga tayyorman. albatta, siz albatta xudo xolasa boy oilaga tushasiz. 25 mingta xizmatkoringlar, oshpazinglar bo'ladi, lekin siz ustida turib hammasiga mana nima qilish kerak deb o'rgatishingiz kerak. To'g'ri. O'shaning uchun qarang. Bundoq qilamiz. Hamma mana bu sabzavotlarni birinchi to'g'rab olamiz, yirikroq qilib va uni ustiga balonni qo'yib pishiramiz-da. Bo'ldi. Prям soklari oqib qo'yib bo'ladi. Boshlang. Yo'q, balon tegmaydi. Ja balulab qolasiz. Sizga mumkin-a pichoq berish? Agar asabimga tegmasangiz. Voy Nigor, sizdan chiroylisi yo'q. Sizdan talantlisi yo'q. Bu faktlar. Endi tozalaymiz buni. Odam shunchalik ham o'zini yaxshi ko'radi. Bundoq qilib. Unaqa. Ana mustarqa qilib solamiz. Bu nima? Baqlajon. Bu nima? Kabachok. Kabachkini o'zbekchasi nima bo'ladi? Bilmayman, tukini. Nima bo'ladi? Bilmayman. Okay. Bilsanglar kommentariyada yozib olinglar, kabachki o'zbekchaga nima bo'ladi? O'zbekchaga nima? O'zbekchada nima bo'ladi? Xo'p. Bu pichoq. Pichoqni olamiz. Men to'g'risini aytsam, kichkinaligimda ovqat qotganimda shunaqa qilib qilardim. Etib gapirar. Ha, o'zimga o'zim gapirib qilardim. Qachondir katta bo'lganimda rosa gapirib ovqat qilaman deb o'ylamasdim. Siz birinchi marta sahnaga chiqqaningizni eslaysizmi? Albatta. Nima qilgansiz? Quyon bo'lganman. Bog'chada demayapman. Ana normal sahnaga do'ma. Bog'chada hamma quyon bo'lgan, ayu bo'lgan. Men rosa snegurichka bo'lgim kelganda, lekin menga snegurichka berishmagan. Xafa bo'lganman, jahldor quyon bo'lgan. Ana ujus kinolarda-chi quyonlar bor-ku, ana hammani o'ldirib beradigan. Shunaqa quyon bo'lgansiz? Shunaqa desa ham bo'ladi. Rosa chiroyli ovqat chiqar ekan, lekin ranglarni har xil qilib. Albatta. Shu o'rinda-chi biz ana qarang, brauniyimizni. Vau! Hozir bu ozgina turadi, buni ko'tarib olib qo'yamiz, ozgina soviydi, balog' pishgunicha. Pishguncha, keyin birga yeymiz. Qani mana bunaqa yeganmiz yoshligimizda. Ya. Shilab olasiz-da. Bundoq tuzlar bilan. Приятного аппетита. Yeganmiz shunaqa yoshlikda? Yo'q, men yoshligimdan pomidor uncha yoqtirmayman. Bu narsani shuni o'zida hozir aralashtiramiz, tuz sepamiz, ozgina spetsiyalarni sepamiz, paprika sepamiz. Endi biza uzr. Biza qimmatchimiz-da, takoy. Оливковое yo. Endi buni aralashtirish kerak. Давайте. Nigor nima anaqasi barmoqlar uzun-uzun deb pianinoga moslashgan. Siz pianino ham chalardingiz, to'g'rimi? Ha, muzikant bo'lganman. Men Uspenskiy nomli maktabda o'qiganman. U yerda hamma pianino chalardi. Bo'ladi. Lekin juda qiyin edi o'qish. Endi menimcha o'qish oson joyi yo'q. Yo'q, u o'ta qiyin edi, ishoning. Lekin sizlarga bitta tavsiya, o'qinglar. O'qish kerak. Farzandlaringizni o'qitinglar. Chunki o'qigan odam bilan to'g'risi o'qimagan odam orasida farq, dunyo qarashida, boshqada farqi katta. Keyin bilasizmi, o'zi farzandlarini muzikaga berish bu juda ham to'g'ri ekan. O'zi tadqiqotlar o'tkazilganda ham, men endi o'zim masalan farzandlarim yo'q-ku hozir, no kelajakda bo'lganda men babiram berish niyatim bor. Balon. Bu bizning garnirimiz, a. Buni ustida balu pishadi. Yuvaling. Yuving qo'lingiz. Mana yedyapti. Endi qarang. Baluni nima qilamiz? Nima qilamiz? Baluni nadrez qilamiz, ya'ni kesamiz. Oxirgacha kesib yubormang-da, yoki ko'rsatib bering. Mayli, ko'rsatib bera qoling, qo'rqaman baliq kesishga. Ha.
Sababi nimaga? Orasiga qo'yib chiqamizmi? Mana bu ziravorlarimiz Ichlariga o'tadi. Va pishganda ham bitta qo'y. Ama anaqa deb o'ylayapman. Men bularni Uni ichiga solamiz. Bu farel. Bu qimmat viski. Endi buni zapravить qilish uchun sous kerak bizga. Qanaqa sous? Sousni tayyorlaymiz. Qarang, ozgina soya. Ozgina. Keyin Zaytun yog'i. keyin limon. Siz meni hayratda qoldiryapsiz. Men o'zim jinniga solib beraman dedi. Balo kesilgan, lekin o'zini zapravить qilamiz, так что xab bo'lmaysizlar. Keyin baloni zo'r xususiyati bor, bilasizmi? O'ziga kerak bo'lgan tuzni oladi. Sho'r bo'lib ketmaydi. Suring. Mana bunaqa suradigan narsasi yo'q? Bizning oshxonada hammasi bor. Yaxshi, молодцы. Tayyorlandik. Tayyorlamizlik. Ming'ir-sing'ir qilmasin deyishganda mana. Nima dedim? Qorni ochish holat esladim-da. Restorandagi ofitsiant. Qornim ochilganimi? Hozir o'lib qolaman ochimdan. O'lib qolsam sanlaydir bo'lasanlar deb mashaq qo'qma qilardilar. Endi odamni qorni och bo'lsa jahli chiqib ketadi-ku. Hozirgi o'zidan xabar oling. O'zingizdan shuni qilasiz. Bir kuni bitta kafeda o'tiramiz, u kafeda priborlarni stol ustiga qo'yib qo'yishadi. Ovqat keldi-da, "Men nima? Qolishim kerakmi? Vilka bermaysanlarmi?" deb baqiryaptilar-da. Nigor domani to'g'risida azaka vilka bermaydimi deyapti. Nigor domani. Hey, stolda turibdi desam, "Bor ekan, rahmat, hech nima bo'lmagan" deb bor anu baqir chaqir bo'lmagan desa keyin olib yeb endi o'sha kuni esingizdami? Qanchada olib kelishganda ovqatni? Ha, dolgaydi. Hech bo'lmasa salatni berib turaylik. Iltimos, o'tinib so'rayman desam ham berishmayapti. Non beringlar. Hech bo'lmasa nima bo'lsa ham hozir stolinglarni yeb qo'yaman. Nigora qo'ldan keladi stolga qo'yish. O'zi tasavvur qilinglar, qorni och Nigora va vechni ovqatda ayb topadigan azaz. Ayb topadigan azaka. Hozir chiroyli narsa bo'ladi. Mazali bo'ladi. Nigora qo'l tegdi-ku. Menga bu ishimga ishonishingiz qiyin, lekin rostdan ham nimadir pishirsam yaxshi pishiraman ovqatni. Oshchi lekin o'ta haqiqatdan oshchi ancha bo'ladi. Hamma lekin osh so'raydi. Men siz ham o'tirib oshni tiqishgan. Endi hozir mana limonni kesing parra qilib. Kesing, qo'rqmang. Orasiga qo'yib chiqamizmi? Ha, ana qizga palli. Sig'mayapti-ku. Qalin kesib o'rtingiz. O'zi qalin kesgan dedingiz-ku. Parra dedim, qalin so'zini ishlatmadim. Ovqat qilishni o'rgataman dedingiz. Hozirgina o'zim bilaman deb o'qima qilyapsiz. Mayli, hozir o'rtasidan Yo'q, yo'q, bola kerak emas, tiqvar o'rish tamom qilmaydi. Lekin so'ki zo'r chiqadi. Limon bilan baliq vashi zo'r chiqadi. Parra qilib kesing. Apelsinami? Apelsin lekin hech qachon. Endi yana bitta savol. Shu o'rinda partnyorni almashtirish niyati bormi 2026-yilda? Jamakanmi? Yo'q. Yo'q, yaxshi ishlaymiz. Juda yaxshi chiqishamiz, o'shaning uchun yo'q. Buni ham buni ichigami? Baloni ichiga soling. Rosa katta ekan. O'rtasidan kesib xatabi. Soling. O'zi aslida buni ichida yana ozgina timyan bo'lsa, ozgina takoy hid berardi. Lekin bizda hozir timyan yo'q, hech qisi yo'q. Endi apelsin haqida bilmas ekanman, birinchi marta baliqqa apelsin solishni bilishim. Siz shunda kurs qilasizmi? Ovqat pishirish o'rgatish bo'yicha? Iltifotli kelin kursimga xush kelibsiz. Endi balonni olamiz. Falga, malga, balo, battar qilish shart emas. Yo'q. Shundoq qo'yamiz. Shundoq. Boya tayyorlanadigan ovocharlar ustiga, sabzavotlar ustiga. Voy, vashshi chiroyli bo'ldi. Rasmga olaylik. Mana endi bu baliqni olamiz, duxovkaga qo'yamiz. Necha gradusga? O'sha 180-200 gradusga o'rtacha bir 20 minutlarda, 20 minut, 25 minutlarda tayyor bo'ladi. U ham sizlarning duxovkalarga bog'liq. Duxovka kimdirniki zo'r qizitadi, kimdirniki uncha emas. Shuning uchun qarab turasizlar. Endi baliq tez pishadigan narsa. Baliq tez pishadi. Shuning uchun ketdi. Ko'rishguncha. Qorningiz ochdimi, Nigoraxon? Конечно, ochdi aka. Unda siz mana bu go'zallikka bir baho beringchi. Zo'r hidi chiqib ketdi.
Vau, ranglarini. Qarang. Nima deyapti? Ko'zi chiqib ketibdi. Xo'sh, sizga endi mas'uliyatli ish topshiraman. Qanaqa? Chiroyli qilib, takoy estetik qilib, estetikani ishga solib, mana shu balig'imizni laganga chiroyli qilib solgansiz. Nigoraxon ovqat kam qilishlarini dalili. Balki sovuq bo'lgandir deb o'yladim-da. Shunda duxovkaga sovarasiz, qolgani kirlaringizni yuvib, boshqa kuningizcha ovqat ham pishib bo'lar ekanda. Agarda bu marinovkani o'sha yog'larni ozgina qilib 2-3 soatga xolodilnikka jo'natib yuborsangiz ham, undan ham ko'proq singib pishadi-da. Ertalab masalan o'sha marinovka qilib ketib kechqurun qilsa-chi? Bemalol zo'r bo'ladi. Hech narsa qilmaydi. Qancha ko'p tursa, shuncha zo'r bo'ladi. Boshqacha? Juda ham. Menimcha yangi yil dasturxoniga, nafaqat yangi yil dasturxoniga, umuman dasturxoningizga solsangiz, bu juda ham chiroyli, albatta mazali va mehmonlaringlarni lol qoldiradigan taomlardan bittasi bo'ladi. Foydali. Eng asosiysi foydali. Baliq juda ham chunki baliq ko'zga omega ham foydali. ana ko'zga foydaliligidan ko'zi chiqib ketadi. Taomimiz yaxshi pishgan. Pishgan. Qo'l ko'zing dard ko'rmasin, Nigoraxon demadingiz-da. Voy. Azizaki, hayotingiz yaxshi bo'lishini xohlasangiz, hamma orzularingiz ushalishini xohlasangiz, o'zingizni juda ham yaxshi ko'rishingiz kerak. Men o'zimni sevaman. Menga o'zim yoqadi. Chunki qarang, bizning hayotimizda hamma ma'lum bir vaqtga berilganda, lekin siz bilan hayotingizda oxirigacha qoladigan odam siz o'zingizsiz. Qanaqa qilib siz o'zingizni yaxshi ko'rmasligingiz mumkin? Nigorani qorni ochganda faylasufga aylanar ekan. Nigoraxon. Mangami? Qani, tatib ko'ring. Sizni birinchi yeyapsiz. Siz yeysizda, keyin bir soatda kim yeb ko'raman. Jentelmenman deyshadi. Bular jentelmen emas. Bular birinchi bizga yedirishadi, hech narsa qilmasak keyin o'zi yeydi. Qani. Qiltonoga ehtiyot bo'ling. Siz hali keraksiz. Bizga keraksiz, O'zbekiston xalqiga keraksiz. Hamma qarab tursin, qarab. Sразу aytishim mumkin, пищевое отравление 4 soatdan keyin bo'ladi. Men отдельно apelsinni mazasini ham his qildim hozir. Baliq ichida men hech qachon apelsin solib baliq qilib ko'rmagandim, lekin hali qilmagan bo'lsanglar, hammangizga maslahat beraman, chunki haqiqatan mazza qo'shar ekan. Rostdan yaxshi chiqdimi? Juda ham zo'r chiqdi. Men endi bu baqlajondan ham yeb ko'ring. O'zingiz aralashtirgansiz baqlajonni? Ha. Ol. Pishibdimi? Men o'zim sabzavotli yaxshi ko'raman, baqlajonni ham juda ham yaxshi ko'raman. Zo'r pishibdi. Balig'i mazasi juda o'tib ketmabdi bunga lekin. Buni yemaysizmi? Brauni yedimi? Ha, brauni yedilar уже, narigisini уже qoldirmadilar. Buni saboy qilib beramiz, chunki endi o'zbekchilik kelgan mehmonni quruq qo'l bilan ketkazib bo'lmaydi. Bu olib ketaman men. Endi shu vaqtdan, fursatdan foydalanib Tabriklarim. Birinchi o'rinda sizni shunaqa bayram oldi dastur qilibsiz. Tabriklayman, ishlaringizga omad tilayman. Bu oshxonangizga eng zo'r artistlar kelsin va siz shu proyektingiz qanaqa chiqishini xayol qilgan bo'lsangiz, xuddi shunaqa bo'lib chiqsin. Kelayotgan bayramlar bilan sizni ham tabriklayman va tomosha qilgan barchaga rahmat deb qolmoqchiman. Qimmatli vaqtinglarni ayamasdan ko'rganingiz uchun sizlarga ozgina bo'lsa ham foydali maslahat bera oldik, ko'rsata oldik degan umiddaman. Bizda ko'p hazillar bo'ldi, hammasiga rozi bo'lasizlar. Va ketkazgan vaqtingizga ham sizga bo'lsa taklif uchun ham kattakon rahmat. Sizga ham kelganingizga rahmat. Shu o'rinda bizni jamoamiz Serious Mediaga katta rahmatimni aytaman. Chunki bular nafaqat bizani ko'rsatuv, balkim juda ham ko'p ko'rgan reklamalar, boshqa har xil videolarni, kliplarni suratga olishadi, montaj qilishadi va sizlarga taqdim etishadi va ko'p hollarda bular kadr ortida qolib ketishadi. Lekin shu o'rinda katta rahmatimni aytaman, chunki bular bo'lishmaganida bizning hozirgi ko'rsatuvimiz bo'lmasdi. Ko'rsatuvimiz yoqdi degan umiddaman, Xudo xolasa, keyingi yili yaxshi
kayfiyatda ko'rishguncha xayr qilib qolamiz. Stop, stop.